لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Chorloving nasibdir bormoqqa hajga, parvona bo'layin Kabang sirojga. Gunohimiz o'tib duo ijobga, fazlu marhamating to'la savobga. Salovat aytamiz takbir hamdlar, maloikalar jam bir safda hamma. Amin aytib turar duoga jumla, miskin bandalaring baytingda jamla. Labbayk Allohumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahlan va sahlan. Haramayni sharifayni mehmonlari xush kelibsizlar. Qadamlaringga hasanat. Parvardigor niyat qilgan umralarimizda beriyo besuma ado etmoqlikni nasib bo'lsa. Amin, amin. Shu 10 kun mobaynida hammalarimizga g'ayrat, shijoat bersin. Ibodatdan tolimasdan yelkalarimizda tog'dek gunohlarni to'kib onadan yangi tug'ilgandek bo'lib vatanga qaytib borishni nasib aylasin. Vujudimizga sabab bo'lgan o'tib ketgan ota-onalarimiz o'z rahmatiga, fazliga olsin. Hayot bo'lgan ota-onalarning umrlarini uzoq qilsin deb vaqtda